mehmonlar. Bugun 14-yanvar Vatan Himoyachilar kuni. Shu munosabat bilan bizning kichik tadbirimizga xush kelibsiz. Hozir biz bu navbatni, hozirgi navbatni she'rga beramiz. Marhamat, qizlarimiz. Armiyada chiniqqan, fikrlari chiniqqan. Har yumushga ko'nikka mardu maydon olinar. Vatan uchun o'z qo'rqqan, futboling doim omon. Sizgacha mardu maydon olinar. Tongda ham, tunda ham, yoz o'qishda ham vatan xizmatiga shoshar harbiylar. Qattiq qasamyoda saqlab mustahkam daryo yo'tog' o'rdash oshar harbiylar. Menga aziz onadek, yagonamsan vatanim, men seni ko'zlarimni gavhari deb atadim. Ko'zlarimni joy olga, yer osmoning vatan bo'lay deyman hamesha. Sodiq posvonning vatan, seni jondek asragan vatan ko'zimga qara. Toki sen omon bo'lsang, omon bo'lga berishar. Er kishining ko'nglida egarlagan ot bo'lib, ona vatan sevgisi dilga joyiyat bo'lib, vatan mehr qo'rg'oni, iymon uning qalqon. Er yigitlar vatanning mardu maydon posvoni omon bo'lsin hamisha. Jasur askar akalar, qadamidan o'tchaqlar ko'ksi qalqon yigitlar. Xizmat qilar qo'shinda, mening jasur Umar akam borki ko'rinib, chegaramni mustahkam. Vatan tinchligini asrash har bir yigitning burchidir. Matonatli askarlar yurtning obro' kuchidir. Tongda ham, tunda ham, yo'q o'qishda ham vatan xizmatiga shoshar harbiylar. Qalbda qasam yasoqlab mustahkam daryo yutoq o'tash oshar harbiylar. O'pib qur vataning mag'rur bayrog'in, ko'zga surtib uning qadim tuprog'in. Ustak tarix kitobin, yashnatib dil oftobin, eshitganday bo'lurmiz ajdodlaring kitobin. Go'yo Damaris momo, yurtni yovdan asrangay, Temur bobom vatanda tinchu omon saqlangay. Tarixdir mishtirmat, chiqibdan o'zbegim, senga tengdosh pomir o'xshashgan shang o'zbegim. So'ylasin Afrosiyobi, so'ylasin Osmon qadim. Qanutar shodasidir, Tamarjon o'zbek. Al-Beruniy, Al-Xorazmiy, Al-Farob, avlodidir. Asl nazar balki o'zbek, balki Tarxon o'zbek. Ittila shodik boshingdan o'ynatib tashirlarik. Necha xoqon, necha sultan, necha mehmon o'zbek. Rolayim temirlanda bo'ya, Ruma aytar bo'ldik. Ikki daryo, ikki chashmi, chashmi yurgan o'zbekim. Rahmat. Barakalla. Yuzigi navbatni. O'zbekiston vatanimiz xavfsizligini himoya qilayotgan vatan posbonlarini, qolaversa yigitlarimizni mana bugungi bayram bilan chin yurakdan maktabimiz ma'muriyati tarafidan chin yurakdan muborakbod etamiz. Sizlarga o'qishlariga omad tilaymiz. Mehmonlar xush kelibsizlar. Bizda ham yo'lda ham katta tadbir bo'lyapti, o'tkazilyapti hozir ayni vaqtda. O'shanga kelib mana ochilishni nima qilib ochiq deb e'lon qilamiz. Xullas barchani o'qish va ishlariga omad tilab qolamiz. Rahmat. Nilurahon va Nigoraxonning raqslariga beramiz. Marhamat. Pishgandagan, onna pishgandagan, tagima tushgandagan, o'rim-o'rim sochlarim, belima tushgandagan, o'rim-o'rim sochlarim, belima tushgandagan. Ha, oyim bila olasizmi, sochimni o'ra olasizmi? Oyim bila olasizmi, sochimni o'ra olasizmi? 2 metr atlasga ko'ylak tika olasizmi? 2 metr atlasga ko'ylak tika olasizmi? Ha, dadam bila olasizmi, mashina hayda olasizmi? Dadam bila olasizmi, mashina hayda olasizmi? 2 metr atlasning pulini
Leykasını oynaydı. Savana kavar geçtikçe leykasını oynaydı. Leykasını okuysa oturup alıp yuvaydı. Leykasını okuysa oturup alıp yuvaydı. Yaptı da gizli.
Barakallah. Thank you.
Sus. Sakin, sakin, sakin. Yaşayın kızım. Oo. Berekallah, maladets. Endi boshla. Do'stim, tuman madaniyat markazi tashabbusidan 4-yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab Vatan himoyasi muqaddas shiorida tadbirda faol ishtirok etgan baxtli yosh bo'lganlarga. Vatan himoyasida o'tkazilgan tadbir faol ishtirok uchun haq puli himoyangizga. Shartif Ozodbekka. Tabrik ediyorum, maladets. Baraka. Ha. Tabrik
Yaşa.